Assalomu alaykum. Grandeur HG 2.4 объем li, 2012 yil, 100 ming yurgan, benzin. Mashinamiz narxi 4 million 900 ming won. Ballonlari yaxshi ekan. 4 million 900 ming. Eshikda бесключевой доступ bor. Электронный сиденье. Сиденья lar pokiza, кожа. Ikki rejim, komfort, sport rejimlari mavjud. Сиденье to'ralasi isitadi. Start stop, monitor, black box, IPS, hamma narsasi joyida. Kelib test driving qilib ko'raverasizlar. Orqada multimedia boshqaradigan funksiyasi bor. Orqa ballonlari ham ideal holatda ekan. Grandeur HG 2.4 объем li qidirib yurgan akalarimizga mashinani ideal holatdagisi, kelib test driving qilib ko'raverasizlar. 4 million 900 ming mashinani o'zini narxi. Bunga стоянка, bir oylik garantiyasi, оформление hamda diler xizmatimiz qo'shiladi.